Bugun mehribonman tabiiy loyihasi munisipal mehribon onajonlarni tablash maqsadida Vobkent tumani Shakkagin mahallasiga jamoamiz a'zolari bilan tashrif buyurdik. Hozir ushbu mehribon onajonning xonadonlari oldida turibmiz. Lavhalarni jarayonlar davomida kuzatib boring. Bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida kanalimizga like bosib obuna bo'lishni unutmang. Qani biz boshladik. Memor bo'lsa garun zot titroq bosar tanamni Robbim ayla ixtiyot hassa qilma onamni ularsiz yashash og'ir tingla bir bor nolamni o'tinaman ey tangrim hassa qilma onamni onajonim onam mani mehribonim jonim mani onajonim onam mani mehribonim jonim mani otamning ko'ngil ardog'i mehribonim jonim mani otamning ishongan yori mehribonim jonim mani yo'q ulardek mehribon tushunarlar odamni jonini saqla omon hasta qilma onamni keltirdilar dunyoga ko'rdi qancha alamni chidadilar ey tangrim hasta qilma onamni assalomu alaykum manzor onajon sizni bugungi shukronakoningiz bilan tabriklaymiz ushbu qo'shig'imiz onajon siz uchun rahmat onajonim onam mani mehribonim jonim mani onajonim onam mani mehribonim jonim mani otamning ko'ngil ardog'i mehribonim jonim mani otamning ishongan yori mehribonim jonim mani Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Manzur onajon. Sizni bugungi shukronakoningiz bilan tabriklash maqsadida minglab, millionlab muxlislarni qalbiga kirib o'rayotgan Vobkent jamoasi boshchiligidagi mehribonlardan tabriklayman. Xursand onajon. Bugungi shukronakoningiz, bugungi tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Bitta qarsa chorib turing, onajonimiz. Onajon, bizning jamoamizda sizning xonadoningizga kim taklif qildi deb o'ylaysiz? Kimning taklifi bilan, kimning tashabbusi bilan hozir sizning qarshingizda turibmiz? Ishlar. Bir taxmin qilib ko'ring. O'g'illar bilan kinolaman. Nechta farzandingiz bor? Nechta farzandingiz bor? 3ta o'g'il, 3ta kelin. Kimlar, ismlari bilan ayting farzandlaringiz? Samjon, Rizmurod, Jamshid, Jonobek. Üçte kilin Saboha, Duyu, Orhayo, Şahin'e boyun. Şimdi Kays Parzan'da sizin köyü yok, ya şükür adı. Kays Parzan'da sizin köyü yok, ne kırılacağım? Bazanlarını duyuyorum, bir-birden ayırmayınız. Bugünkü şükronakonunuzga bizden oğlunuza turgan. O'g'illaringiz boshligida kelinlaringiz taklif qilishgan. Bugun onajonimizni shodiyona kunlari. Bugun onajonimizni shukrona kunlari ekan. Biz farzandlar tomonidan onajonimizni kayfiyatlarini ko'taringlar. Onajonimizga quvonch ulashinglar. Qanaqa surpriz, qanaqa sovg'a, qanaqa xizmat bo'lsa, biz farzandlar barcha xizmatlarga tayyormiz. Onajonimiz 100 yoshga kirganlarida ham mana shu xonadonlardan kirib kelgan vaqtimiz bo'lam kelding degan so'zlarni aytsalar. Bizni duo qilishdan charchamasalar, onajonimiz 100 yoshlarida ham oppoq sochlarini silab o'tirsak, biz farzandlarga boshqa narsa kerak emas deb aytdilar. Farzandlarimiz tomonidan ajoyib bir gulda sochlarini kiyamizdan doimo mana shu bahor fasli. Mana shu chiroyli gullarda doimo ochilib yuring degan maqsadda farzandlaringiz tomonidan ushbu guldastamizni qarsaqar sadosi ostida onajonimizga topshiramiz. Marhamat. Kimga qasam
Mana ertalab uyquda uyg'ongan vaqtingiz xayr o'zlanayotganda bu narsa hammamiz xayrimiz o'tadi. Bugun shukrona kunini nishonlayman. Bugun shukrona kunini nishonlayman. Qanaqa bo'larkan deb o'ylaymiz-a, tasvirlarda bilan bo'lishib. Bugun kun qanaqa bo'ladi deb o'ylagandingiz? Rahmat. Bugun farzandlarimiz hammamiz oldimizda ularga bergan ta'lim tarbiyangizni oqlashida onajonimizni hayotlari shirin bo'lsin, kelgusi hayotlari nevalarga o'xshab totli bo'lsin, ajoyib tort ham buyurtma qilgan ekanlar. Yana bitta guldiroz qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab tursalaringiz, ushbu sovg'amizni onajonimizga topshiramiz. Biz farzandlarimiz bilan sizni o'rtangizda uzilmas bir mustahkam ko'prik sifatida turibmizda. Mana shu tunlarni bedor bilib aytgan allalarizga onajon. Said aka bilan halol luqma berib farzandlarimiz yesin, farzandlarimiz kiysin. Farzandlarimiz xalqimizga, oilamizga kerakli inson bo'lsin deb niyat qilgan ekansizlar. Farzandlar ham niyat qilishgan ekanda bugungi onajonimiz shukrona kunlarida biz farzandlarni bir kunlik rahmatimizni yetkazing. Bir armonimiz bor. Xudo nasib qilgan kunda bir yaxshi kunlarda onajonimizni haj safarlariga, umra safarlariga yuborishni niyat qilib qo'ydik deb aytdilar. Mana shu tilaklar uchun bitta qayta chalib qo'yinglar. Farzandlarning tilaklari. Ungacha onajonimiz uchun ajoyib yana bir sovg'a tayyorlaganmiz deb aytdilar. Siz uchun ajoyib bo'lgan jannatim onam deb yozilgan Qur'oni Karimning maxsus jamlanmalari tushirilgan kitoblarni olib kelganmiz onajon. Ushbu joy namozda pastki qavatda joy namozimiz bor. Ushbu joy namozda namoz o'qiganingizda, ushbu Qur'oni Karimning kitoblaridan tilovat qilganingizda siz uchun eng yaqin bo'lgan oila a'zolaringiz, farzandlaringizni duo qilishdan hech qachon charchamang. Sizlarning duolaringiz bor ekan, biz farzandlarni hayotga bo'lgan yashash zavqimiz ortadi. Yana bitta qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab tursalaringiz, ushbu sovg'amizni onajonimizga topshiramiz. Onajon, xursandmisiz? Kayfiyatingiz ko'tarildimi? Mana shu farzandlarimiz tomonidan tayyorlagan sovg'amizni hayotingiz davomida bir umr esda qolarli sovg'a desak xato bo'lmaydimi? Rahmat. Farzandlarga nima gaplaringiz bor? Ularga faqat baxt tilayman. Rahmat. Mana bugun muniz bir mehmon onajonimizni shodona shukrona kunlar ekan. Farzandlar nomidan kimdan eshitamiz birinchi samimiy tilaklar? Oila a'zolari nomidan. Kelinglar marhamat. Qaysi gapimiz qolib ketdi aytilmagan? Biz eshitmoqchi bo'lgan gaplarimiz. Baxtimizga sog' bo'lsinlar. Sizga otamlar yuz yil shukr etsinlar. Munosiblar aka o'tkazdi. Onajon, sizni yaxshi ko'raman deb ayting, butun mahalla eshitsin. Taqarsa cholib qo'yinglar shu tilaklarga. Rahmat. Kelinglar marhamat. Keling yonimizga. Shamollarga sovuqdim. Nima she'r eshitamiz? She'rimiz bormi? Aytamiz she'rimizni. Qayta chalib qo'yinglar. Rahmat, bering. Gulni topshirib qo'ying. Rahmat, bering. Marhamat, kelinglar. Ona. Qaysi gaplar bilan qutlab qo'yamiz onajonimizdan? Bizani dunyoga keltirib, shunchalik o'qitib, o'stirib, berib o'stirdingiz rahmatimiz uchun. Nima deymiz? Ilon dadam bilan boshimizga sog' bo'ling. O'g'il qizlar xayrli kelinlar qizi joyiga ko'rasiz, sog' bo'ling ham oilangiz. Qaysi gapimiz qolib ketdi, rahmat. Onajon, sizni yaxshi ko'raman deb ayting, hammamiz eshitamiz. Katta nabiralari. Rahmat. Hozir. Rahmat. Nevalardan ham eshitamiz biror nima? Tabriklab qo'yamizmi? Keling, yonimizga keling. Ayting. Ayting.
Qartasi olib qo'yinglar. Rahmat. Yana kimdan eshitamiz? Oila a'zolaridan. Keling. Majon. Marhamat. Keling. Sizdan endi akalaringiz aytmagan tilaklarni eshitmoqchi biz. Onajon, men sizni yaxshi ko'raman. Butun umr boshingizga sog'lik bering. Yuzga kirganingizda shunday yurishni istirsiz sizga. Kelasi yildan sizga to'g'ri kunlaringizda bundan ham yaxshi sovg'alarni sizga sovg'a qilishga harakat qilamiz. Sizni yaxshi ko'ramiz, bolangiz ayting. Sizga butun umr ayta olmagan so'zimni mana shu bugun aytaman. Onajon, men sizni yaxshi ko'raman. Qarshi olib qo'yinglar. Rahmat. Onajon, xursandmisiz? Kayfiyatingiz ko'tarildimi? Mana shu farzandingiz tomonidan sizni o'zgina xursand qilgan bo'lsak, sizga o'zgina quvonch kayfiyat ulashgan bo'lsak, biz bundan juda ham xursand bo'ldik. Bugungi shukrona kuningiz onajon muborak bo'lsin. Farzandlarimizdan loyihamizni anchadan buyon kuzatishar ekan, biz bu kunni taxminan 2 oy kutdik-da. Haftada har 2 marta, har 3 marta farzandlarni telefon qilib, eslaridan chiqib qolmasin. Bizani yakka yagona munis onajonimizni shukrona kunlarga kelib kayfiyatlarni ko'tarish eslaridan chiqmasin deb haftada 2-3 marta telefonlashardik. Hozir bizning jamoamiz, siz uchun eng yaqin bo'lgan oila a'zolaringiz guvohligida onajon, mana shu bizni video tasvirga olib turgan kamerachimizga qarab, hech qachon kasal bo'lmayman deb va'da berish kerak. Ushbu va'dani farzandlaringiz bizdan so'rab olishni iltimos qilishgandi. Sizdan ushbu va'dani kutamiz. Hech qachon kasal bo'lmayman deb va'da berasiz. Vada beraman. Qarta cho'l qo'ying, vadalar. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, xola yomonman demang, tomon bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tomon bo'laman. Ko'zlarimning nurisiz, siz qalbimning qo'risiz, olam marom ixirda, onalar mashhursiz, siz bor hayot boshqacha. Unda yashash boshqacha, siz duolar qilsangiz, omad kular boshqacha. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, qola yomonman demang, tamom bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'li boryapman demang, tamom bo'laman. So'li boryapman demang, tamom bo'laman. Onajon, farzandlarimizdan loyihamizni anchadan buyon kuzatishar ekan, bizga aytishdi, onajonimizni raqsga tushirish qiyin deb aytdilar, o'yinga tushirish. Keyin biz nima qilamiz, uchun qanday qilsak raqsga tushiramiz, o'yinga tushiramiz deb ikkita qahramonlarimizni, oyoq qo'llarimizni olib keldik. Qaysi ashulaga sizlar raqsga tushamiz bugun? Qo'llarda gullar bo'lib qo'yinglar. Ayolarimizdan yo'qmi? Marhamat. Onajonlarimiz uchun hammalarni raqsga raqsga tushganlarga, mana shu farzandlarimizni onajon duo qilishdan hech qachon charchamanglar. Sizlarning duolaringiz bilan biz farzandlarni hayotga bo'lgan necha zarbalar o'rtasida oldimizda turgan farzandlarimiz, siz uchun eng yaqin bo'lgan farzandlarimizga duo qilamiz. Kimni eshitamiz bu duo?
Ondan keyin avera chivaralanib turib, ishlarni uzumdan, ishlarni uzumni ko'rsinlar. Hamisha sog' bo'linglar. Sizlarning ishlaringizga omad, o'zlariga sog'lik salomatlik. Allohu akbar.